İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavhada yo'l patrul xizmati inspektori bilan tortishayotgan, uning talabiga bo'ysunmayotgan haydovchi va ularni tomosha qilib turgan fuqarolar ko'rsatildi. Bu holat turli bahs-munozaralarga ham sabab bo'ldi. Xo'sh, aslida bu yerda nima bo'lgan edi? Nima uchun haydovchi va inspektor tortishib qoldi? 2022-yil 21-avgust kuni soat taxminan 11:40larda Toshkent viloyati Nurafshon shahar Bobur chorrahasida svetofor qizil chiroqdan o'tgan transport vositasini jezil oqishdagi yordamni to'xtatganimizda haydovchi to'xtamasdan harakatlanib ketdi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasida transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan hujjatlar so'raganda haydovchi hujjatlarini taqdim qilmasligini bizga nisbatan faol qarshilik ko'rsatgan tufayli ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 194-moddasi bilan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Tahlillar bu kabi qoida buzarliklar qo'pol qoida buzarliklar turkumiga kirishini, ular aksariyat yo'l transport hodisalariga sababchi ham bo'lishini ko'rsatadi. Muqaddas dinimiz ta'limotlariga asoslanadigan bo'lsak, svetoforning qizil chirog'ida harakatlanish birovning haqqini yeyish bilan barobar gunoh ekanligi anglashiladi. Buning ustiga qoidalar ijrosini nazorat qilayotgan xodimga bo'ysunmaslik bu gunoh darajasini yanada oshirishi mumkin. Nurafshon shahrida ketayotdim. Qizil chiroqdan o'tib ketib qoldim. Mani dan xodimlar to'xtatishdi. Ular mendan hujjat so'rashdi, men bo'ysunmadim ular anaqalariga. Hujjat o'z qo'limda ko'rsatdim, ularga bo'ysunmadim. Ular mani mashinamni jarima maydoniga olib ketishdi. Azgina yoshlik qilib qo'ydim, qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa qaytarilmaydi, baholasa. Afsuski, ko'pchilik haydovchilarimiz, ayniqsa yoshlar qonunlarimiz ustuvorligini, hech kim jazodan qochib keta olmasligini anglashmayapti. Qo'lga tushgach, turli o'rinsiz sabablarni ro'kach qilishmoqda. Sodir etilgan har qanday qoida buzarlik uchun esa jazo muqarrar. Abdulla Sherjaxon Munisovli O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-modda 1-chi qismidan ayrim topilsin. Unga ushbu moddadan ba'zi hisoblash miqdorining 3 barobari va miqdorida 9000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Qarordan norozi taraflar 20 sutka ichida shu sud orqali shikoyat yoki protest bildirishga haqliligi tushuntirilsin. Haydovchi Abdullayevga noqonuniy xatti-harakatlari uchun jarima jazosi qo'llanildi. Ammo masalaning yana bir jihatiga e'tibor qaratishni lozim topdik. Qo'llanilgan jarima jazosi haydovchiga o'z xatosini anglab olishi uchun yetarli bo'larmikin? Boshqalargacha bu holat maktab vazifasini o'taydimi? Xulosa qilish har kimning o'ziga havola. Lekin unutmang, o'ylab qilingan ish bitar, o'ylamay qilingan ish boshga yetar. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.